Qurbağa ömrü davomida 3 tonna chivinni yeb bitiradi. AQShning Arizona shtatida kaktusni yerdan sug'urib olganlar 25 yilga ozodlikdan mahrum etiladi. Tuya ovlaganlar esa katta miqdorda jarimaga tortiladi. Boyo'g'lining ko'zlari yaqin masofalarni emas, balki uzoq masofadagi obyektlarni yaxshi ko'rar ekan. So'nggi 50 yil ichida dunyoda suv resurslari ustida 500 dan ortiq ziddiyatlar kelib chiqqan va ularning 21 tasi harbiy harakatlarga ulanib ketgan. NASA'daki internet tezligi 91 gigabit sekundni tashkil etadi. İlk mobil telefon New York'ta yasalgan. 1973-yilda Motorola xodimi Martin Cooper New York shahrida dunyodagi ilk mobil telefonni yaratgan. Mangust ilon zahriga qarshi immunitetga ega noyob hayvonlardan biri sanaladi. İkinci jahon urushida atom bombasi tushgan Yaponiyaning Hiroshima shahri qanday o'zgarishga erishdi? O'zingiz ko'rib baho bering. İnsan organizmidagi eng kuchli mushak bu uning tili hisoblanadi. Agar inson o'pkasidagi 300 million kapillarlarni bitta chiziqda ketma-ket qo'yib chiqsangiz, ushbu chiziq taxminan 1609 kilometrga cho'zilgan bo'lar edi. Shimoliy Koreya faqat hukumat amaldorlari va harbiylar internetga kirish imkoniyatiga ega bo'lgan yagona mamlakatdir. Yil fasllari Finlandiyadagi bitta orolcha misolida. İnsan miyasining ishlashi uchun ikkita modda juda muhim hisoblanadi. Glyukoza va kislorod. Jigar tomonidan yetkazib beriladigan glyukozaning taxminan yarmi aynan inson miyasi uchun sarf bo'ladi. İnternet birinchi 50 million foydalanuvchisini 5 yilda to'plagan. Televideniyaga esa buning uchun 13 yil kerak bo'lgan edi.